Uchtali suv filtrining ichidan nimalari chiqadi? Va shu savolga shu videoda javob olamiz. Filtr korobkasining ichidan uni devorga mustahkamlovchi krepleniyasi, filtr o'zi va 3 xil kartriji va uni mustahkamlashga kerak bo'ladigan ключi va boltlari ichidan chiqadi. Suv kirish tomonida birinchisi paxta, ikkinchisi ko'mir va uchinchisi yana ko'mir bo'ladi. Bu ko'mirlar kokos tolasidan olingan bo'lib, ular odam salomatligi uchun mutlaqo zararsiz bo'ladi va 6 oygacha ishlash srogiga ega. Filtr ichini ochganimizda ichidagi kartrijini ustida shunaqa qoplamasi bo'ladi, salafan qoplama. Buni yechib tashlab, keyin o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Buni yechib o'rnatganimizdan keyin mana shunaqa rezinasini bor yo'qligini tekshirib qayta o'rnatamiz. Qo'lni qotgandan keyin ключda qotirib mustahkamlab qo'yamiz. Va kartrijlar iziga tushishiga ahamiyat berishimiz kerak, orasidan suv o'tib ketishi kerak emas. Ikkita tomonda ham o'zining maxsus izlari bo'ladi, shunga tushirib va gaykasini shu tarzda qotirib olamiz. Bu filtrni qo'ygandan foyda bormi degan mijozlarimiz uchun ha, albatta bor. Suvdagi mikroblarni 60-70% gacha tozalab beradi. Ichidagi paxta va ko'mirlarni vaqtida almashtirib turish tavsiya etiladi. Ichidagi kartrijlari o'rtacha 6-8 tonna suv uchun mo'ljallangan bo'ladi. Bu standart razmer va bundan kattasi ham bo'ladi, 50 cm va filtrimiz tayyor ko'rinishi shu ko'rinishda bo'ladi.